bunaqa narsalar hech qachon sotib ko'rmaganman. Qanaqa ishlatish kerakligini to'g'risini aytsam piyoda qo'yishga uyalaman. Telegram kanalimga batafsil ma'lumotlari bilan qo'yaman. O'sha siz o'ylayotgan narsa o'zim dokument kitobchalari bilan bo'ladi. Ichida mana shunaqa kichkinagina attir bo'ladi. Bu o'sha eng mashhur. Bu takoy bolее bilasizlarmi, bahorga hid keladi bundan. Nежный aromatlarni yaxshi ko'radigan qizlar uchun mana shuni pushtisini tavsiya qilaman qizlar. Buni hidi 3 kungacha ketmaydi. Bu esa ikkinchi aromat. Bu ham xuddi shunaqa o'zini knishkasi bor. Mana bunaqa qora. Buni hidini уже bilaman. Bu такой богатый, элегантный, yana nima deydi, такой ayollar uchun to'g'ri keladi bunisi. Bunisi esa нежный, yoshroq qizlarga ham to'g'ri keladi. Bu такой уже взрослый 25+ desa ham bo'ladi. Bu 18, 19 yoshdagilarga ishlatsa bo'ladi. Yana buni hidi 100% kafolatlangan qizlar. Yuvsanglar 3 kungacha hidi ketmaydi. Yuvib yana keyin hidlab ko'rsanglar hidi ketmagan bo'ladi. Chunki bu yog'li parfyumlar.